2019 yilning 1-fevraldan xalq qabulxonalari uyma-uy yurib, aholi muammolarini aniqlash va hal qilishni boshlaydi. O'za agentligi bergan xabarga ko'ra, bunday tartib prezident Mirziyoyevning shu yil 17-yanvardagi qarori bilan yo'lga qo'yiladi. Tafsilotlar bilan Barnonvar. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2019-yilning 17-yanvarida aholi muammolari bilan ishlash tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonni imzolagan edi. O'za agentligining xabar qilishicha, mana shu farmonga muvofiq 1-fevraldan boshlab davlat organlari aholi bilan bevosita ishlashni nazarda tutuvchi yangi tizimni yo'lga qo'yadilar, ya'ni poytaxt va viloyatlardagi xalq qabulxonalari boshchiligidagi davlat organi vakillari uyma-uy yurib, har bir oila muammosini aniqlash va hal qilishi lozim. Rasmiy xabarda aytilishicha, shu kunda respublikadagi xalq kutubxonalari rahbariyatlari prezident ma'muriyati tomonidan Davlat boshqaruv akademiyasida tashkil etilgan 5 kunlik malaka oshirish o'quv kurslarida o'qitilmoqda. O'quv kurslari Xalq qabulxonalari instituti faoliyatini yangi bosqichga olib chiqishdagi yana bir muhim qadam sifatida taqdim qilindi. Rasmiy xabarda jumladan shunday deyiladi. Bundan tashqari ishchi guruh jamoani shakllantirish va uning samarali ishlashini tashkil qilish, time managementni yo'lga qo'yish, amalda qo'llash, har bir soniyadan unumli foydalanish kabi mavzularga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bundan buyon davlat organlari xalq qabulxonalari boshchiligida o'zlari mas'ul bo'lgan hududlarda mahalla-mahalla, ko'cha-ko'cha, uyma-uy yurib, har bir xonadon oila muammolarini o'rganib, ularni hal qilish choralarini ko'radi deb xabar qildi agentlik. Xalq qabulxonalari prezident Shavkat Mirziyoyevning 2016-yil 28-dekabrdagi jismoniy va yuridik shaxslarni murojaatlari bilan ishlash tizimini tubdan takomillashtirishga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi farmonga asosan tashkil qilingan edi. Shundan so'ng respublikaning turli viloyatlaridan ozodlikka kelgan xabarlarda ko'proq aholining qabulxonalar ishidan qoniqmayotgani, qabulxonalar esa aholi murojaatlari va e'tirozini odatdan e'tiborsiz qoldirayotganini kuzatish mumkin bo'ldi. Xususan prezident Shavkat Mirziyoyevning virtual qabulxonasi saytida aholi murojaatlarining asosiy qismi, ya'ni 51% onlayn shikoyat yo'llash usuli bilan shaxsan prezidentga yo'llangani, murojaatlarning 44% telefon orqali, faqat 4% mahalliy hokimliklardagi xalq qabulxonalariga bo'lgani aytilgan edi. Shuningdek, bu borada ozodlikka kelgan murojaatlarning ham aksariyatida aholining xalq qabulxonalari ishidan shikoyatlar ko'p bo'ldi. Bu borada aholidan kelgan foto-video murojaatlar bilan ozodlik saytida tanishishingiz mumkin.